Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hasan al-Basri, rahimahullah. Maslamat ibn Abdülmelik, o kişi hakkında şunu dediydi. Keyfe yazillu kavmun fihim mislu Hasan al-Basri. Aralarda Hasan al-Basri'de kişi var kavm, kandaya daşlığı mümkün. Ummul mu'minin, Ummu Salama onamız raziyallahu anh'ın aldığı onun koludaki çöresi Hayra, oğul tukkanlığı hakkıdaki kuşabarını elçi alıp geldi. Ve bana şu kursançlık Ummul mu'minin nuhatta bir köylünü köterdi. Çakalakını körüştüğü için bala bulan ana şu anasını özünü huzuru alıp geliştiğini, ana şu nüfas günlerini özünü üyüde ötkiliştiğini talep kıldı. Biz kança vakti ötmedi, Hayra bu çakalağın ikide kolu da kötürgen hala tekildi. Ummu Salama'nın közü bu tuğulgen yenge çakalağa çüştü gibi lan onge bir kalbeden bir mehir payda oldu. Onge bir muhabbet payda oldu. Kelişken, çıralik bir huş biçim, çıralik bir çakalağıydı. Çakalağı da kolu gönden ki Ummul Mu'minin, Ummu Salama anamız Hayra'yı karab, ey Hayra bu balezge isim koyduğunuz mu? Dip sorardı. Ey ona, siz isim koyuştuk için siz aldınız yap geldim. Haklagen isminizi koyun dedi. Ummu Salama anamız Allah Teala'nın barakatı bilan onun ismini Hasan deb qo'yamiz dedi. Siz bilan bizga Hasan al-Basri laqabi bilan mashhur bo'lgan chaqaloq mana shu Hasan al-Basri bo'ladi. So'ngra qo'lini ko'tarib Ummul Mu'minin bu balaning haqqiga solih duolarni qildi. Bu chaqaloqni tug'ilishligi faqatgina payg'ambarimizning xonadoniga emas, bir sahobiyni ham uyiga quvonch olib kirgan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ulug' sahobalaridan Vahiy katibi Zayd ibn Sobit raziyallohu anhuning quli Hasan raziyallohu anhuning otasi edi. Mana shu chaqaloq Rasulullohning xonadoniga va sahobaning xonadoniga xursandchilik olib keldi. Bu bolaning ismi Hasan ibn Yasor. Keyinchalik Hasan al-Basri laqabi bilan mashhur bo'ldi. Hasan al-Basri payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ayollarini qo'lida tarbiya topdi. Ummu Salama anamız raziyallahu anhuning özünün ismi Hind binti Suhail. Ummu Salama nomi bilan mashhur bo'lganlar. Ummu Salama arab ayollarining orasida özünün donoligi bilan, aqlliligi bilan, fazl egasi ekanligi bilan mashhur edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ayollarichida ilmlilardan biri edi. Zero payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Ummu Salama onamiz 387 ta hadis rivoyat qilgan edi. Yana shuning ustiga Ummu Salama onamiz u davrdagi ayollarda kam topiladigan bir sifati yozishni, o'qishni bilar edi. Ayollarda bu narsa nodir edi. Ummu Salama onamiz yozishni ham bilar edi. Hasan al-Basrini Ummul Mu'mininga yaqinligi shuni o'zi bilan cheklanib qolmadi. Aytdik, Hasan al-Basri Ummu Salama onaning uyida tarbiya topdi. Hayro Ummul Mu'mininning xizmatini qilish uchun tashqariga chiqib ketar ekan, bu kichkina chaqaloq bola Ummu Salama onamizning qo'lida qolar edi. Endi onasi yo'qligidan och qolib yig'laganda, bu mu'minlarning onasi ko'kragini solib, ovutib turish uchun ko'kragini solib qo'yar edi. Endi Alloh taolo mana shu Hasan al-Basriga bir ikrom qildi. Bolaga bo'lgan mehrini qattiqligidan ko'kragiga sut keldi. Hasan al-Basri Ummahatul Mu'mininni ko'kragidan sut emishlik baxtiga muyassar bo'ldi. Shu bilan birga Ummul Mu'minin Ummu Salama onamız Hasan al-Basriga iki tomonlama ona bo'ldi. Umuman mu'minlarning onasi bo'lishligi bir tomon bo'lsa Ummul Mu'minin, ikkinchidan emizishlikdagi onasiga aylandi. Bu baxtli chaqaloq payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning xonadonida katta bo'ldi. Payg'ambarimizning ayollarining uylari yonma-yon bo'lganligidan Ummu Salama onamizni emib o'zini bir sut farzandi bo'lganligidan boshqa ayollarning uyiga bemalol kirib, ularni suhbatlarda o'tirish, ularni ta'limidan olish, ularning axloqi bilan ziynatlanishlik baxtiga ega bo'ldi. Haqiqatan Alloh taolo bu Hasan kichkina chaqaloqni Alloh taolo shunday erkalatdi. Hasan al-Basri payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam vafotidan keyin tirik bo'lgan juda ko'p sahobalarning qo'lida ta'lim oldi. Usmon ibn Affon, Ali ibn Abi Tolib, Abu Musa Ash'ari, Abdulloh ibn Umar, Abdulloh ibn Abbos, Anas ibn Malik, Jabir ibn Abdulloh va boshqa ulug' sahobalardan dinni, fiqhni, hadisni, Qur'onni ta'lim oldi.
Albatta Hasan Basriy tug'ilib ulug'igan muhit bir pokiza, islomiy, iymoniy, ilmiy muhit bo'lgan edi. Bu sahobalardan ta'lim olar ekan ko'proq ta'sirni Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu'dan oldi. Ali roziyallohu anhu'dan ko'proq ta'sirlandi. U kishining dindagi salobatini, ibodatdagi ihsonini, dunyodan behojatligini, oxiratga rag'batini ko'rdi, ta'sirlandi, ta'lim oldi. Ali roziyallohu anhu'ning mushrik bayoni, bola hikmati, jome so'zlari hamda insonlarni qalblarini eritib yuradigan ta'sirli ma'ruzalarni eshitdi, ta'lim oldi. Taqvosidan, ibodatidan o'rgandi. Hasan Basriyni yoshi 14 ga kirganida ota-onasi bilan Basra shahriga ko'chib kelishdi va mana shu joyda muqim bo'lishdi. Shuning uchun Hasan Basriy deb mana shu shaharga nisbat bilan laqab aytiladi u kishiga. Basra shahri o'sha davrda islom mamlakatining eng katta ilm qal'alaridan biri edi. Chunki ana shu zamonda bor bo'lgan kibor sahobalar u yerda bo'lar edi. Ulug' tobiinlarning suhbatlarida bo'lar edi. Ularning orasida xilma-xil ilm, ta'lim halqalari bo'lar edi. Mana shu halqalardan Hasan Basriy o'ziga Abdulloh ibn Abbos, habru ummati Muhammad bo'lgan Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu suhbatini o'zi ixtiyor qildi. Hadisni o'rgandi, tafsirni o'rgandi, qiroatni o'rgandi. Boshqa sahobalardan fiqhni, lug'atni, adabni va boshqa fanlarni ta'lim oldi. Har safar aytyapmiz, tobiinlarda hammasida bitta sifat aniq bo'lgan. Nima edi u? Biri qulni bolasi, biri sayyidning bolasi, biri xalifaning bolasi, lekin hammasida bitta sifat bor. Ilm bo'lgan ularda. Birinchi suhbatimiz kim haqida bo'ldi? Ato ibn Abi Rabo haqida. U qora qul edi, umuman qul edi. Qop-qora edi. Lekin Sulaymon ibn Abdulmalikdagi xalifalar tiz cho'kib oldida izzat ikromini qilib savol javob qilyapti. Lekin shu ilmi bilan butun xalqlar ularning orqasidan ergashgan, ularning so'ziga quloq solgan. Bu ulug' sahobalardan ilm o'rganar ekan o'zining zamonasidagi ishonchli faqih, jome olimlardan biriga aylandi. Odamlar Hasan Basriyning ilmiga muhtoj edi. Uni suhbatidan, axloqidan bir ne'matlanishlik uchun u kishini orqasidan ergashib yurishar edi. Hikmatidan aqllar hayratga qolardi. U kishining siyratidan ta'lim olishlik uchun odamlar uning atrofida jamlanardi. Hasan Basriyda bu ilmi, taqvosi, axloqi musulmonlar orasida ovoza bo'ldi. Shuning uchun o'zini zamonasidagi valilar, amirlar u kishini holidan doim xabardor bo'lib turishlikka haris edi. Umar ibn Abdulaziz va Hisham ibn Abdulmalikni ham suhbatlaridan, maslahatchilaridan bo'lgan Xolid ibn Safvon hikoya qiladi. Maslamat ibn Abdulmalik Xiroga kelganida men bilan uchrashdida, "Ey Xolid, Hasan al-Basriy haqida menga bir ozgina gapirib bermaysizmi?" "Bilishimcha, siz bilgancha narsani boshqalar bilmaydi Hasan to'g'risida," dedi. Men aytdim, "Alloh amirimizni isloh qilsin. Bu haqida eng zo'r xabar beruvchi menman," dedi. Chunki uyidagi qo'shnisi menman, majlisidagi hamsuhbati menman. Uni ahli Basra orasida menchalik hech kim bilmaydi dedi. Endi qo'shnisi, hamsuhbati bo'lgan kishi Hasan Basriy haqida hikoya qiladi. Xolid javob berdi. U ichi va tashi, so'zi va amali bir bo'lgan kishi. Ichi ham, tashi ham bir xil, aytgan gapi bilan qilgan ishi bir xil. Agar odamlarni yaxshilikka buyursa, unga birinchi o'zi amal qiladi. Agar odamlarni munkardan qaytarsa, birinchi bo'lib o'zi qaytadi. U odamlardan va ularning qo'llaridagi narsadan behojat, ammo odamlar unga va undagi bo'lgan narsaga muhtoj. Shuncha aytiladi, Basra ahlidan ichingizdagi eng boy odamlar kim deb so'rasa, Hasan deyishadi. Nimasi bilan boy desa, undagi narsaga, ilmga hamma muhtoj. Lekin u hech kimga muhtoj emas deydi. Mana shu narsa bilan boy. Xolid Hasan roziyallohu Hasan rahimahulloh haqida gapni davom etkizar ekan, uni gapini maslama bo'lib, hasbuk yetadi dedi. Yetadi Xolid dedi. Qanday qilib Hasan Basriydek bir odam bor qavm adashishi mumkin? Hajjoj ibn Yusuf as-Saqafiy, bu tariximizdagi eng katta fosiqlardan bittasi, juda ko'p musulmonlarga qonun to'kkan zolim kishilardan bo'lgan. Hajjoj ibn Yusuf as-Saqafiy Iroqqa vali bo'lib kelgan paytda haddidan oshdi.
qilgan. Juda ko'p musulmonlarni nohaqdan nobud qilgan. Hasan Basri Haccojni qilayotgan ishlarini noto'g'ri ekanligini yuziga aytadigan, haqda aytishlikdan cho'chimaydigan kam odamlardan bittasi edi. Haccoj ibn Yusuf Vosif degan shaharga nohaqda bir katta bir qasr qurdirdi. Qasrni qurdirib buyurdi. Odamlar kelib meni qasrimni ko'rsin, baho berishsin, unga barakat tilab duo qilsin dedi. Odamlar hammasi bu zolim valiyni hukmiga itoat qilib borishdi. Hasan Basri ham bu fursatdan foydalanmoqchi bo'ldi, chunki buncha odamni to'planishligi oson narsa emas. Odamlar to'planib Haccojni qurgan qasrni maqtab turganlarida ularning orasiga xatib bo'lib turib quyidagi so'zlarni aytdi. Habislarning habisi qurgan binoga qaradik. Ya'ni vali bu o'sha Iroq viloyatiga. Habislarning habisi qurgan binoga qaradik-da Fir'avn undan ko'ra kattaroq, ulug'roq narsa qilganini ko'rdik. So'ngra Alloh Fir'avnni va uni bino qilgan narsalarini halok qildi. Qani edi Haccoj bilsa, samo ahli uni yomon ko'radi. Odamlar uni g'ururlantirib yuborishdi. Ya'ni odamlar uni g'ururlantirib yuborganligidan haddidan oshib ketdi. Samo ahli yomon ko'radi. Qani edi shuni Haccoj bilsaydi. O'ylab ko'rsangiz, o'zini jonini garovga qo'yib gapirilayotgan gap. Mana shu uslubda, mana shu bir siyohda nasihat qilishligida davom etayotgandi. Hasan Basriga rahmi kelgan odamlardan bittasi, "Ya Abu Said, yetadi, bo'ldi qiling" deb to'xtatib qo'ydi. Shunda Hasan to'xtatayotgan odamga qarab turib, "Alloh taolo ahli ilmlardan haqni yashirmasdan odamlarga yetkizasizlar" degan va'dasini olgan dedi. Keyingi kuni Haccojga bu Hasan rahimahullohini gapirgan so'zlari yetgandan keyin majlisiga o'zini ayollarini yig'ib, g'azabdan yorilguday bo'lib turib, aytdiki, "Oraylarda Basrani bir quli biz haqimizda xohlagan gapini gapiribdi-yu, oraylarda birorta odam uni to'xtatib qo'ymapti. Allohga qasam. Ya'ni ey qo'rqoqlar, Hasanni qonini ichiraman ham menga" dedi. So'ngra qilich bilan kundanab kelib qo'yishni buyurdi. Qilich bilan kundanab kelishdi. Jallodda aytdi, jallod hozir turdi. So'ngra Hasan Basriyni olib kelishlikka odamlarni buyurdi. Ozgina vaqt o'tdi, Hasan Basriyni soqchilar olib kelishdi. Ichkariga kirdi. Odamlar hammasi Hasanga qarab turardi. Hammaning qalbi qo'rquvda turardi, chunki nima uchun chaqirganligi hammaga ma'lum. Hasan Basriy qilichni, jallodni ko'rgandan keyin lablarini pichiratib bir narsa dedi. Dedi-da, "Doining viqori bilan, musulmonning izzati bilan, mo'minning ulug'ligi bilan shag'dam qadam bosib Haccojni oldiga bordi." Haccoj Hasanni ko'rib turib, qalbida bir haybat paydo bo'ldi va "Ey Abu Said, bu yoqqa o'tsinlar, bu yoqqa o'tsinlar. Bu yoqqa o'tsinlar" deb to'g'riga chiqib, joy berib, o'tkizib turib, ba'zi bir diniy masalalar haqida so'radi. Hasan Basriy o'zining keng ilmi bilan, sehrlovchi bayoni bilan, sobit qo'rqmas yuragi bilan har bitta masalasiga chiroyli javobni berib tugatdi. Haccoj savollarni so'rab bo'lgandan keyin, "Ey Abu Said, siz ulamolarning sayyidisiz" dedi-da, buyurdi, xushbo'y atirlab kelishdi, o'zini qo'llari bilan Hasan roziyallohu anhu soqollarini xushbo'y qilib, xushbo'ylab ketishlikka javob berdi. Ya'ni bu yerda turganlarda hammasi dahshatdan qotib qoldi. O'ldirishligi uchun qonini ichiraman deb turgan Haccoj chiroyli muomala qildi, yana xushbo'ylarni soqoliga surtib chiqarib oldi. Eshikdan chiqib ketar ekan, eshikni posboni yugurib bordi-da Hasan orqasidan rahimahulloh. "Ey Hasan, ey Abu Said" dedi. "Haccoj sizni bu narsa uchun chaqirmadi. Siz kirganingizda bir narsa dedingiz. Nima dedingiz?" dedi. U kishi aytdiki, "Ey ne'matlar ustidagi mening valiyim. Mashaqqatlarimni ko'targuvchi bo'lgan zot. Ibrohimga o'tni sovuq va salomat qilganingdek, Haccojning g'azabini ham menga sovuq va salomat qilgin" deb duo qildim dedi. Hasan Basriyda valiylar bilan, amirlar bilan bunga o'xshagan mavqiflari juda ko'p bo'lgan. Lekin har safar Allohdan qo'rqib, haq so'zni gapirardi, ularni ko'zida hurmat bilan, izzat ikrom bilan chiqib ketardi. Ana shu
valiler bilen bugün halatlarda yine bittesi. Halife-i Zohid Umar ibn Abdülaziz vafat qilganidan keyin onun o'rnini Yazid ibn Abdülmalik egalladi. Yazid ibn Abdülmalik endi Umar ibn Abdülaziz singari Zohid emas edi. Bu boshqa siyoqda o'zini siyosatini yurgizdi. Iroqqa Umar ibn Hudayr ismli odamni vali qilib tayinladi. Endi yangi halifa, yangi Iroqqa vali keldi. Bu sultan Iroqqa vali bo'lib kelganidan keyin Xurosonni ham uni qo'l ostiga berdi. So'ngra Yazid bu yangi bo'lgan valiga birin-ketin maktublarda tinmay jo'natardi-da, har jo'natgan xatida adolatga dalolat qilmaydigan ishlarni talab qilardi. Noto'g'ri ishlarni yozib jo'natib, tezlik bilan bajarasan deb o'zini valisidan Umar ibn Hubayrodan Yazid ibn Abdulmalik talab qiladi. Shu paytda Basrada turgan Umar ibn Hubayro halifadan kelayotgan hukmlarda adolatsiz ekanligini ko'rib, buni bajarishlikka qalbi xotirjam bo'lmay, Shabi, Imom Shabi bilan Hasan Basriyni chaqiradida, Omir ibn Shurah bin o'kishining ismi Shabi laqabi bilan mashhur bo'lgan. Bu ikki ulug' insonni chaqirib, ularga maslahat soldi. Amir al-Mu'minin Yazid ibn Abdulmalikni Alloh taolo bandalarining ustida halifa qildi. Unga itoat qilishlik siz bilan bizga vojib, lekin menga kelayotgan xalifani buyruqlarini bajarishlikka qalbim taskin topmayapti. Hamma buyurayotgan buyruqlari ham to'g'ri emas. Nima qilay? Maslahat beringlar. Allohning shariatida bir yo'l ko'rsatinglar menga dedi. Ikkita odam maslahat beryapti endi. Shabi aytdi, shunday bir nasihat qildiki, xalifani yonini olgandek valiga xalifani aytganlarni qilib qo'yavering, nima bo'lganda ham ustingizdagi rahbar degan siyoqda nasihat qildi. Hasan Basri sukut saqlab turdi. Shunda Umar ibn Hubayro, "Ey Abu Said, siz nima deysiz?" dedi. "Ey ibn Hubayro, Yaziddan qo'rqma, Allohdan qo'rq. Chunki Alloh seni Yaziddan saqla oladi. Lekin Yazid seni Allohdan saqla olmaydi. Ey Hubayro, Allohdan qo'rq. Chunki seni ustingga Allohga osilik qilmaydigan buyurgan ishini shart daraja oladigan farishta kelib, yumshoq taxtingdan, keng qasringdan tor qabrga tiqib qo'yadi. U yerda Yazidni topa olmaysan. U yerda topgan narsang qilgan amaling bo'ladi." "Ey Ibn Hubayra" dedi. "Alloh taolaning to'atida bo'l. Yazidning yomonligidan seni o'zi saqlaydi. Agar Yazid bilan birga bo'ladigan bo'lsang, Alloh taolaga osiy bo'lib, Alloh taolo seni Yazidga topshirib qo'yadi. Alloh bilan birga bo'larsan, Alloh seni o'zi saqlaydi" dedi. Umar ibn Hubayra Hasanning nasihatlarini eshitgandan keyin yig'ladi, soqollar hol bo'ldi. Shabi Hasanga qarab o'girilib, unga nisbatan hurmati, izzati, ikromi, ijloli yana ulug' bo'ldi. Bu ikki maslahatchi valiyni oldan chiqqandan keyin odamlar orqasidan ertib masjidga borishdi. "Nima xabar, nima gap bo'ldi?" Shunda Shabi aytdiki, "Ey odamlar, kim oranglarda mahluqotlardan Allohni ustun qo'yishlik qo'lidan kelsa, Allohni ustun qo'ysin. Nafsim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, Hasan Umayr ibn Hubayroga faqat haq so'zni aytdi. Men so'zim bilan Hubayroni ko'nglini ovlamoqchi bo'ldim. Shu bilan Alloh meni ko'zimda Hubayroni balat qildi valiydi. Endi Hasan Allohni ustun qo'yuvdi, Hasan Umar ibn Hubayroni ustida oldida ulug' bo'ldi" dedi. Hasan Basri rahimahulloh 80 yildan ortiqroq umr ko'rdi. Dunyoni mana shu 80 yil vaqt ichida ilmga, taqvoga, hikmatga, fiqhga to'ldirdi. Mavizalari odamlarning qalblarini eritar edi, qatigan qalblarni yumshatar edi, Allohga, taqvoga, zohirlikka dalolat qilardi. U kishining nasihatlaridan. Dunyo va uning holati haqida bizga nasihat qiling deb so'rashganlarida u kishi aytadi: "Dunyo bilan oxiratning misoli mag'rib bilan mashriqqa o'xshaydi. Kun chiqib bittasidan uzoqlashar ekan, ikkinchisi yaqinlashib boradi. Ya'ni dunyoga tug'ildinglar, har o'tgan kuningizlar sizlarni botishingizga yaqinlashtiryapti, oxirat yaqinlashyapti, dunyo hayot orqada qolyapti. Ziyoda bo'lgan sari bir tomoni, ikkinchi tomoni nuqsonli bo'ladi. Bu dunyo hovlisini bizga sifatlab bering" deyishdi.
Dünya halısını nima deb sifatlaydi? Boshlanishi mashaqqat, oxiri yo'q bo'lishlik. Halol yesang, hisoblaysan, harom yesang, jazolaysan. Dunyodan behojat bo'lsang, fitnalanasan, dunyoga faqir bo'lsang, xorlanasan. U kishining nasihatlari bizga nima bo'ldi? Dinimizni orqalatib, dunyoyimizni semirtirdik. Axloqlarimiz buzildi. Oramizda shundaylar borki, topgan taomi shubhali. Küçük narsani yegandan keyin orqasidan shirin talab qiladi. Sovuq narsani yegandan keyin issiqni yeydi. Quruq narsani yeb turib orqasidan ho'l deydida, qorni ishib, bo'kib, og'zidan ovozlari chiqib kekirib turib, "Ey xizmatchi bola, bizga hazm taomni olib kelgin, hazm qiladigan narsani olib kelgin" deydi. Allohga qasam, Allohning dinidan boshqa sizlarga boshqa narsa hazm qildirmaydi. "Ey ahmoqlar" deydi. "Ey ahmoqchalar, sizlarni hayotingizni, qornilaringizni Allohning dinidan boshqa narsa hazm qildirmaydi. Ey qorni to'yg'izgan inson, muhtoj qo'shning qani? Qavmingdagi och yetim qani? Senga muhtoj bo'lib qarab turgan miskin qani? Alloh taolo qaragin deb senga vasiyat qilgan kishilar qani? Agar bilsang, sen sanoqsonsan. Kuning o'tgan saring sanog'ing ozayadi, yo'q bo'lishing ketasan. Hijratning 110-yilini Rajab oyini juma kunida Hasan Basriy rahimahulloh Rafiqul A'loga hijrat qildi. Bu xabar tarqaganida butun Basra ahli dahshatga tushdi. Chunki o'zlarining muallimlari, murshidlari, ustozlaridan mahrum bo'lgandilar ularlar. U kishi g'usl qilindirildi, kafanlandi, janozasi o'qildi jami namozida, juma namozidan keyin va butun xalq, butun shahar o'zlarining muallimini ortidan, olimini ortidan oxirgi safarga kuzatib borishdi. Hamma janozaga qatnashdi. Ana shu kuni Basradagi eng katta jami masjidida asr namozi o'qilmadi. Chunki hamma o'zini ustozini kuzatgani ketgan edi. Aqulu qawli hadza va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.